salom sizlar bilan ozimjon yo'ldoshev ushbu videoda men sizlarga qanday qilib yangi ish boshlagan brokerimiz amarkets brokeridan registratsiyadan telefon orqali registratsiyadan oson o'tishni o'rgataman ut ut buni 2 xil usuli bor ya'ni biz avvalgi darslarda kompyuter orqali o'tishni ko'rdik siz u orqali ham ko'rib o'tishingiz mumkin lekin telefonda qulayroq usulni ko'rsataman demak uning uchun bizga maxsus ssilkalar kerak bo'ladi mana amerkets brokeri degan maxsus yopiq gruppamizga kirsangiz yoki forexrlarh buni tashlab qo'yaman shu yerda siz ssilkalarni topishingiz mumkin juda topolmasangiz albatta menga bog'laning men sizga silkalarni yuboraman bu yerda ikki xil ссылкa bor birinchi silka kompyuterdan yoki telefonda oddiy brauzerdan o'tish uchun ikkinchisi esa telefondagi maxsus o'sha amarketsni play marketga joylagan programmasi orqali registratsiyadan o'tish bo'ladi siz qaysi birini o'tsangiz ham faqat bir marta bosib o'tishingiz kerak tanlaysiz hozir men misol uchun oddiy birinchi ssilкаni ustiga bosib o'tishni ko'rsataman bu birinchi usul mana ustiga bossang biz bossak o'zi brauzer ishga tushadi va o'sha hisob ochish formasi ochiladi mana ko'rib turibsiz hisob ochish formasi ochildi shu yerda demak kiritadigan ma'lumotlarimiz judayam oddiy ism familiya bu yerga email bu yerga telefon raqam va mana bu yerda у меня есть код degan yertiga partner kodi kiritasiz va открыть счетni bosasiz mana у меня есть kod degan yertiga men mana bu yerda mana partner kodni ham qoldirganman u j -E b to'rt b deb kiritasiz mana shunday kiritsangiz bo'ldi demak bu, bu nima orqali o'tish oddiy demak brauzer orqali o'tish yana bir usuli bor agar brauzer ochmasa bu nimani ko'piya qilib olib turib silkani brauzer oynasiga o'tib misol men us brauzerdan foydalansam us brauzerni ochamanda mana bu adres yozadigan yertiga shunday kiritib turib stavit qilib bu yerda pereyti qilib ochishim ham mumkin bu yana bir usul ya'ni ssilkani ustiga bosmasdan ko'piya qilib olib uni kerakli brauzerga tashlab ochishingiz ham mumkin albatta birinchi silka universal rossiyadan ham bemalol ochishingiz mumkin hozir juda judayam ko'pchilik rossiyadan ochishda muammo bo'layotgani uchun qiynalishyapti shuning uchun ushbu broker bilan ish boshladik siz rossiya hududidan ham bemalol registratsiyadan o'tishingiz bemalol rus kartalaridan to'lov qilishingiz ushbu brokerni yana ajoyib robotlari bor buni keyingi darslarda asta sekin tanishtiraman demak birinchi usulni tushundingiz endi silkani qayerdan olaman deganlarga silkani shu telegram gruppamizdan yana bir usul bor biz ushbu videoni youtubega qo'yilgan variantini ko'rsangiz mana youtubeda o'sha kerakli videoni ostiga ham qoldirilgan youtubeda mana kanalga kirasizda o'sha kerakli videoni ustiga bossangiz video ochiladi va videoni tagida еще degan nima bor tugma bor mana shu eще degan knopkani bosishingiz kerak knopka emas bu silka shuni ustiga bitta bosasizda tagiga bossangiz pastida qo'shimcha ma'lumotlar chiqadi mana eshoni ikki marta bosarekanmiz shu yerda ham silka bo'ladi shu yerda ham ustiga bosib o'tsangiz bo'ladi youtubeda ko'rayotgan bo'lsangiz telegramni ko'rayotgan bo'lsangiz telegramda o'sha maxsus gruppamizda tayyor darslari bilan silkalar hammasi qoldirilgan endi ikkinchi usuli aytganimdek shunchaki registratsiya emas bu ikkinchi usulida biz amarketsni telefon uchun maxsus programmasini play marketdan yuklab olamiz va ana undan keyin o'sha yerdan registratsiyadan o'tamiz keling avvalo biz nimani ko'piya qilib olaylik bu yerda qiynalmaslik uchun partner kodni mana partner kodni hareknomaga qarshi kopya qilib oldim va ikkinchi ссылкаni ustiga bosdim e'tibor beramiz ikkinchi ssilkani ustiga bossangiz brauzer ochiladi mana brauzer ochilib mana nimani yuklab olish formasi chiqadi hozir bu google playdan yuklab olishni tavsiya qilyapti agar sizda iphone telefon bo'lsa apple stodan yuklab olishni tavsiya qiladi. Endi mana shu yerda google Play ni belgisini ustiga bitta bosishimiz kerak bitta bosamiz bossak endi bizni u saytni nimasidan to'g'ri play marketga google Play ga yo'naltiradi endi bu yerda biz ustanovit qilib turib ushbu programmani o'rnatib olishimiz kerak biroz o'rnatguncha kutib turamiz va o'rnatganimizdan keyin bemalol registratsiyani davom etsak bo'ladi xo'sh hurmatli do'stlar mana amarketni telefon programmasini o'rnatib oldik endi откrit qilib bemalol uni ochsak bo'ladi ichiga kirsak bo'ladi mana farqi yo'q shu yerdan nari o'tasizmi ho'zir mana reklama chiqib qoldi bo'ldi mana programmani ochyapti hop mana programma ochildi programma ochilganda demak ko'rinishi mana shunday holatda bo'lar ekan bu yerda ikki xil tugmaga e'tibor beramiz eng tepaga qarang mana emarkets belgisini yonida turibdi ya noviy polzovatel yoki у меня уже есть acaunt deyapti eslatib o'taman agar siz avval birinchi usuldan foydalanib brauzer orqali ssilkadan birinchi ssilkadan o'tgan bo'lsangiz yoki kompyuterdan ochgan bo'lsangiz agar siz siz bu yerda ikkinchi mana buni ustiga ест у меня уже есть akkauntga bosishingiz kerak agar siz yangi hali birinchi marta o'tayotgan bo'lsangiz unda tepasidagi birinchi я новый пользователь ga bosishingiz kerak bo'ladi keling mana у меня уже естьga bosib ko'rsak mana bu yerda login parollaringiz so'rayapti dema registratsiyadan o'tgan paytingizdagi email va sizga pochtangizga yuborgan parol va voyti tugmasini bosib kirasiz mobodo parolni unutgan bo'lsagiz yoki parol tersagiz xato desa забили parol tugmasini bosib demak parolni tikkalab olishi mumkin parollar parollarni unutganingizda qanday tikkalashni alohida videosi bor uni ko'rsatamiz hozir men bu yerda qaytaman chunki men yangi ochyapmiz shuning uchun hozir men orqaga qaytamanda ya новый пользователь tugmasini bosaman ho'p mana ya новый пользователь tugma tugmasini bosganimda bu yerda ikki xil so'rayapti ya'ni demo hisob ochasanmi realniymi deb so'rayapti biz bu yerda realniyni tanlashimiz kerak chunki biz реальный hisob ochmoqchimiz rеальныyni ustiga bosdim ho'p yana bu yerda mana aksiyalarni yozib qo'yibdi birinchi depozitga o'n besh foiz qo'shib beramiz va hokazo endi pastidan kiritiladigan qo'shimcha ma'lumotlarni ko'rib chiqamiz demak pastki qismga tushamiz pastki qismda demak kiritiladigan ma'lumotlar qarang demak demak e, biz bu yerda kiritishimiz kerak e, meta trader to'rtgami beshgami tanlaymiz biz to'rtga ochmoqchimiz demak to'grni tanlaymiz bu yerga imya ismingiz familiyaga familiyangiz bu yerga emailga registratsiyadan o'tmoqchi bo'lgan emailingiz yangisini albatta avval o'tgan bo'lsangiz u hisob bo'lmaydi yangi ochasiz va mana bu yerga telefon raqamini kodi bilan kodini belgilaysizda keyin telefon raqamini yozasiz va vana bu yerga qo'yasiz открыть счет tugmasini bosasiz shu bilan e, demak hisob ochish jarayoni boshlanadi demak to'rni tanlayman ism familiyani kiritaman demak a ism familiya kiritganda katta harflarda kiritavering chunki katta harflarda kiritganingiz ma'qul xo'sh mana hamma kerakli ma'lumotlarni kiritdik ism familiyani katta harflarda kiriting va e'tibor <laughs> bering pasportingizda <laughs> misol sizni familiyangiz deb bo'ladigan bo'lsa pasportingizda kamideb deb yozgan, <laughs> <laughs> ya'ni inglizcha variantini kiritasiz shuni unutmang o'zbekistonliklar pasportidagi inglizcha variantidagi ism familiyani yozish kerak misol uchun xurshid bo'lsa xurshid deb yozgan xuddi shunday pasportda qanday yozilgan bo'lsa shunday kiritasiz emailingizni esa kichkinadek kiritasiz telefon raqamni yozasiz -e va у меня есть код партнера degan yertiga bitta bosib turib bu yerda demak o'sha u j e b to'rt партнер kodini kiritasiz bu bonuslar olish va turli aksiyalardan foydalanish uchun открыть счет tugmasini bitta bossangiz bo'ldi shu bilan registratsiyadan o'tish jarayoni yakuniga yetadi ko'ryapsiz registratsiyadan o'tish unchalik qiyin emas va biz saytga kirib ochsak ham xuddi shu ma'lumotlarni so'raydi ha, biz hozir telefondagi applicationni ochamiz qulayroq bo'lishi uchun farqi yo'q qaysi biridan ochsangiz ham agar siz brauzerdan ochsangiz bu yerda akkauntni bosish <türk> esdan chiqmasin xo'sh xo'sh mana registratsiyadan o'tish jarayonini nihoyasiga yetdi va установить kod доступа deyapti ya'ni pin kod so'rayapti bu faqat shu programmaga biz telefonimiz orqali kirganimizda so'raydigan kod shu yerda to'rtta raqamli kodni terasiz misol nechini tersangiz farqi yo'q ikki marta tering deyapti ikki marta terarkanmiz ho'p bo'ldi barmoq barmog'izni ham qo'yasizmi deyapti xohlasangiz telefoningizni nimasiga qarab barmoqlari ham qo'yib qo'ysangiz bo'ladi ho'p endi qarang bu yerda shunga e'tibor berish kerakki hozir men bosganimda birpas загрузка bo'lib turib keyin o'tdi agar sizda shunaqa jarayon bo'lsa o'sha oynadan chiqib ketmay biroz kutib turing keyin to'liq registratsiyadan o'tib bo'lgandan keyin keyin chiqing yoki agar o'xshamasa yana qaytadan urinib ko'rsangiz bo'ladi bo'ldi mana kabinetga kirib oldik mana ko'rib turganingizdek telefon orqali amarket boerdan registratsiyadan o'tish mana shundan iborat mana bu yerda mana har xil bo'limlari bor ekan bularni keyingi videoda albatta tanishib chiqamiz ushbu videoda siz bilan qanday qilib amarketisdan registratsiyadan o'tishni o'rgandik demak silkani olishni ikki xil yo'lini aytdim youtubeda ko'rayotgan bo'lsangiz youtubedagi videoni ostidа еще degan tugmani bosasiz shu yerdan olishingiz mumkin yoki telegramdagi o'sha maxsus faqat shu amarketisga doir darslar yozilgan amarkets broker degan gruppamizda yoki forek sirlari telegram kanalimizdan olishingiz mumkin e'tibor uchun rahmat keyingi videolarni kuzatib boring keyingi videoda boshqa masalalani gaplashamiz va verifikatsiya verifika qilishni ko'rib o'tamiz